Assalomu alaykum YouTube vloggerlari. Hammalaringiz videolaringizni tomosha qilib boraman. Mana bir qiziqib bir vloglar tayyorlagim keladi. Kim bilmadim. Jaslarcha tayyorlayman. Uzbom TV. Qandaydir yaxshi olib boradi Uzbom TV. Hamroqulim Murolim. Zo'r. Jodiga omad. Jodizga omad. Hamroqulim Murolim. Yana yana qaysilari bor? Moskva ovozi. Uni kuzatib boraman, jiddiy odam. Вообще konkret. Kecha kuni aka mana qor ishlab shunaqa to'yapman pul deganingizga, shu dushmanlarim aytdi deganingizga qo'yilaman. Shularga atab ham vlog ishlayapsiz-ku. Mana des. Joziga emas sizga ham. Yani vloggerlardan qaysilari bor edi? Yani bir sinimiz bor ekan, Shahnozga 2000 tadan o'tibdi. Podpischiklari tabriklaymiz. Iloyo 10 000 ta, 10 million ta podpischiklar bo'lsin. Mana desam. Mana ismim Yursul Nurdi. Doimo jodlayin, tomosha qilib boraman. Ko'rib boraman. Ajoyib. Sizlarga bir harakat qilaman o'xshashga videolar tayyorlab. Uncha montajlarda qiynalaman. Yana talab qarchi videolarim ko'pdi. Iloj bo'lsa yaqindan tanishsam degandim sizlar bilan. Ayniqsa Rustam aka bilan. Mayli bo'lmasa amalingga omad, amalingga ijodlaringga. Mayli sog' bo'linglar. Görüşkünce.